Oldin bu serialda boshqacha edi. Lekin ularning ichida bizga eng ko'p hissiyot bergan 10 ta kanaldan 40 marta qayta qo'yilgan bo'lsa ham qayta tomosha qilganimiz bu serial shunchaki fantaziya emas edi. Biz bu serialda Merlin bilan Arturning do'stligini, bir-biriga bo'lgan sadoqatni, ishonchni ko'ramiz va hattoki qurbonlikni ham ko'ramiz. Va bu serialning yakuni ham juda ko'pchilikning yuragini parchalagan. Ha, juda achinarli yakun. Biz shu narsani o'rganganmizki, hamma narsa ham biz kutgandek bo'lavermasligi. Biz har safar ko'rganimizda biz achinamiz. Har safar serial boshlanganda biz bilamiz oxiri nima bilan tugashini. Lekin o'sha hayotni birga yashaymiz ular bilan va oxirida yana baribir